Assalomu alaykum, hurmatli Kaliforniya yomg'irchi bolchang va Yegoms biznesga qiziquvchi o'rtoqlar. Inshaalloh bugun mana cho'lchanglarimizni ko'chirib, yangi oziqa berish jarayonini o'tkazyapmiz. Kaliforniya chuvalchangga va Yegoms biznesga qiziquvchi o'rtoqlar like tugmachalar bosib qo'yamiz. Inshaalloh videomiz keng tarqalishi uchun o'z hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar. Mana shunday chuvalchanglar qanday ajratib olinadi va mana shunday yangi oziqalar berish jarayonlarini bir sira tushuntirib o'tamiz. Qiziquvchi o'rtoqlar like tugmachalar bosib qo'yamiz. Qiziqtirayotgan savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Chuvalchanglar qanday ajratsa bo'ladi va yagomizlar 100% qanday tayyorlashtiriladi o'rgatib o'tamiz. Ma'lumotlar berish mutlaqo tekin. Mana shunday yaxshi usulda chuvalchanglarni ajratib olib, yangi oziqalar berib, inshaalloh chuvalchanglarimizni mana shunday ko'paytirish jarayonlarini o'tkazyapmiz. Endi mana shunday holatda mana shu yerda kamida 450 kvadratga yaqin chuvalchangimiz bor. Chuvalchanglarni mana shunday biogamslar elab olib, yangi oziqalar berish jarayonlarini o'tkazyapmiz. Inshaalloh mana shunday biogamus biznesiga, Kaliforniya chuvalchang biznesiga qiziqayotgan o'rtoqlar ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana shunday sifatli biogamus va chuvalchanglarni ko'paytirish sirlarini o'rgatib o'tamiz. Mana shunday to'rda yangi oziqalar zapas qo'yib, ana shularni chuvalchanglarni berish jarayonlarini o'tkazib boramiz. Mana shunday soya joylar qilingan biogamus o'ta sifatli va qop-qora rangda chiqadi. Qiziquvchi o'rtoqlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Videoda har xil kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.